Assalomu alaykum, hurmatli O'zbek kanalining obunachilari va mehmonlari. Xush kelibsizlar ushbu videoga va sizlar bilan men Lazbek. Ushbu videoda men sizlarga O'zbekistondan Isuzular narxini ko'rsataman. Hammalari so'ragan modellar bor, faqatgina diqqat bilan tomosha qilinglar xolos. Agarda sizga biron texnikani yoki mashinani narxi kerak bo'lsa, shundaygina kommentariyada yozib qoldiring, keyingi videolarda men siz so'ragan texnikani yoki mashinani narxini albatta ko'rsatishga harakat qilaman. Qani demay boshladik, marhamat qilib tomosha qilinglar. O'zbekistondan Isuzular narxi. Mana hurmatli kanalimiz a'zolari va mehmonlari, birinchi texnikamiz Isuzu 2009-yil ishlab chiqarilgan 5 tonnalik 700 ming kilometr yurgan ushbu Isuzu. Ushbu Isuzuni narxini 23 ming dollar deyapti. Yana kelishtirib beradilar. Telefon raqamini 99-684-66-64. Qolgan ma'lumotlarni telefon qilib so'rashlaringiz mumkin albatta. Holati a'lo, ishga toz, ishga tayyor, ya'ni. Mana navbatdagi Isuzu 2015-yil ishlab chiqarilgan, dekabr oyida. Holati a'lo, mashina polnostyu ishga tayyor. Narxini 35 ming dollar deyaptilar. Telefon raqamlar 99-738-01-29. Qolgan ma'lumotlarni telefon qilib so'rashlaringiz mumkin albatta. Mashinaning holati a'lo albatta. Polnostyu ishga tayyor. Xarajati yo'q. Mana keyingi texnikamiz Isuzu Bartavoy Zavodskoy Metan 2015-yil ishlab chiqarilgan 215 ming kilometr yurgan bor yog'i 4 ta yangi restorlar qo'yilgan mashinamizda ushbu Isuzuni narxi 38 500 dollar deyaptilar. Telefon raqamlar 91-925-07-77. Qolgan ma'lumotlarni telefon qilib so'rashlaringiz mumkin albatta. Bartavoy Isuzu Zavodskoy Metan. Mana navbatdagi Isuzu Samosval. Ushbu Isuzu 2018-yil ishlab chiqarilgan, 93 ming kilometr yurgan. Zavodskoy 2 gaz balon o'rnatilgan, mashinaning holati a'lo, ishga tayyor. Narxini 42 ming dollar deyaptilar. Telefon raqamlar 91-406-2040. Qolgan ma'lumotlarni telefon qilib so'rashlaringiz mumkin albatta. Mana navbatdagi Isuzu Peredelka, yani avtobusun Peredelkasi, avtobusimiz 2010-yil ishlab chiqarilgan. Tak, hozirda 6 yangi balon qo'yilgan ushbu furgonga va ushbu Peredelka avtobusining narxini 14 ming dollar deyaptilar. Telefon raqamlar 93-474-65-77. Qolgan ma'lumotlarni telefon qilib so'rashlaringiz mumkin albatta. Mana navbatdagi Isuzu. Tak, avtobus ushbu texnikamiz ham avtobus bo'lgan aslida, buni Peredelka qilganlar, ya'ni Bartavoy qilib. Narxini 170 million so'm deyaptilar. 2011-yilning mashinasi. Telefon raqamlari 97-391-8008. Qolgan ma'lumotlarni telefon qilib so'rashlaringiz mumkin albatta. Mana navbatdagi Isuzu Zavodskoy Metan adashmasam, da Zavodskoy Metan 2009-yil ishlab chiqarilgan, 380 ming kilometr ushbu Isuzu yurgan. Narxini 25 ming dollar deyaptilar, yana kelishtirib beradilar. Telefon raqamlari 99-552-2748. Qolgan ma'lumotlarni telefon qilib so'rashlaringiz mumkin albatta. Mana navbatdagi Isuzu 2015-yil ishlab chiqarilgan, 380 ming kilometr yurgan. Ushbu Isuzuni narxini 25 500 dollar deyaptilar, yana kelishtirib beradilar. Telefon raqamlar 97-700-04-56. Bemalol telefon qilib so'rashlaringiz mumkin qolgan ma'lumotlarni. Metanla o'rnatilgan, polnostyu ishga tayyor. Mana navbatdagi Isuzu. Tak, ushbu Isuzuni yil yozilmagan ekan, holati a'lo, metan o'rnatilgan. Ushbu Isuzu 215 ming kilometr yurgan xolos. Narxini 26 ming dollar deyaptilar. Telefon raqamlari 97-700-06-55. Qolgan ma'lumotlarni telefon qilib so'rashlaringiz mumkin albatta. Mana navbatdagi Isuzu
5 tonnalik hamisi uzunlarımızda 2011 yılı işlep çıkarılgan 300 bin kilometre yürgen uçbu uzunun narxini 27 bin dolar diyopter geliştirip bir adlı telefon rakamla 97'lik 992 2 tanol 92 holatı alo pol nüsü işge tayyor. Mana navbatdagi texnikamiz 2014 yıl ishlab chiqarilgan 500 000 km yurgan 4 ta metan balon o'rnatilgan holatlari a'lo. Balonlarning holati ham a'lo. Ushbu suzuvni 26 500 dollar dioptriyani kelishtirib beradilar. Telefon raqamlar 91lik 482 1909. Mana navbatdagi Isuzu 2015 yil ishlab chiqarilgan 41 000 km yurgan xolos. Narxini 34 000 dollar deyaptilar. Telefon raqamlari 91lik 247 31 70. Qolgan ma'lumotlarni telefon qilib so'rashlaringiz mumkin albatta. Videoni oxirigacha ko'rganlaringiz uchun kattakon rahmat akajonlarim. Kommentariyada yozib qoldiringlar o'z fikrlaringizni. Mana hurmatli O'zbek kanalining obunachilari va mehmonlari, ushbu videoni oxirigacha ko'rdingizlar, bu uchun sizlarga kattakon rahmat. Agarda ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bittagina alangali like bilan poddersha qilib qo'yishlaringizni so'rab qolardim. Sizlar bilan bo'lsaman, Lazbek, xayr, ko'rishguncha. Avvalambor poddershalaringiz uchun kattakon rahmat akajonlarim.